Amerika'nın 280 milyon dolarını Filistin'e yönetken IOS'uz hacker. Hamza. Dünyadaki en hafli 10 hackerdan biri de baytılgen Cezayirli hacker Hamza, bazılar için kahraman, bazılarına göre ise aşaddi cinayetçi. Hamza bir neçe yıl devamında FBI'nin en köp izlengenler röyhatı dedi. Hoş, Hamza'nın bunçalik meşhur bolişige nima sebep oldu? Hamza Üniversitesi'ni kompüter mühendisliği yönelişi de yakınlagen ve en katta hücumunu amalga aşırgeni de 27 yaştaydı. Amerika Koşma Ştetleri'de 1 milyondan aşık kompüterlerge ozi yasagen viruslarını yaygana aytilgen bu hacker, yüzden aşık Amerika banklarının saytlarını işgal etip, milyonlab dolarını Filistin yordam tashkilotlariga jo'natdi. Bu yergacha bo'lgan qism Amerikalik rasmiylarining aytgan so'zlari va bayonotlari, lekin Filistinga yuborilgan miqdor hali ham noma'lumligicha qolmoqda. Qo'limizdagi eng katta manba unga yaqin bir inson deb taxmin qilingan bir Twitter foydalanuvchisining yozgan xabari. Bu foydalanuvchi o'z xabarida Jazoirlik qahramon eng xavfli 10 hackerdan biri 217 bankni hackladi va 280 million dollarni Filistinga yubordi. Jazosi esa o'lim deb yozgandi. Juda xavfli bir kompyuter virusini AQShdagi foydalanuvchilarning kompyuterlariga tarqatib zombi kompyuterlar paydo qilgan va maqsadini shu yo'l bilan amalga oshirgan bu mashhur hacker 2013 yili amerikalik agentlar tomonidan Tailandda qo'lga olindi. Qo'lga olinishi ham katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda Hamzani tarafini olgan kampaniyalar boshlatildi. Hamza falastinliklarga qilgan bu yordami sababli ba'zilarining ko'zida boylarning pullarini kambag'allarga tarqatgan Robin Hood kabi qahramonga aylandi. Hamza haqida qatl etilishi ehtimoli gapirila boshlaganida yana bahs muhokamalar ko'tarildi. AQShning Jazoir buyukelchisi Sibir jinoyatlarining jazosi o'lim bo'lishi mumkin emas deb qarshi chiqqanlardan biri edi. Sud jarayoni davom etayotgan bu mashhur hacker uchun yuzlab hacker safarbarlik e'lon qilib, Amerika, Fransiya, Tailand saytlarini ishlovsiz holga keltirdi. Hamzani ozodlikka chiqarish uchun go'yoki siber jang e'lon qilingandi. Nihoyat 15 yil qamoq bilan sudlangan hacker 15 million dollarlik jazoga ham tortildi. Qo'lga olinganida juda sokin harakatlari bilan diqqatlarni o'ziga tortgandi. Hatto jurnalistlarga jilmayib suratga tushgandi. Unga shodan hacker deb laqab qo'yishdi. Virtual olamni titratgan bu hacker internetda BX1 laqabi bilan tanilgan. Xo'sh, bir hacker nimalar qilishga qodir? Bir hacker xayolingizga kelmagan ko'plagan narsani faqatgina klaviaturasidagi tugmalar bilan o'tirgan joydan qila oladi. Bir davlatning maxfiy ma'lumotlarini tarqata oladi. Bir insonning kompyuterini yoki telefonini hacklab, maxfiy xabarlariga ega bo'lishi mumkin. Banklarini hacklab, minglab kishining shotini bo'shatishi mumkin. Internet orqali ko'rsatuv uzatgan har qanday tashkilotga zarar bera oladi. Davlat muassasalarining saytlarini hacklab, bank, sog'liqni saqlash, ta'lim, xavfsizlik va huquq mavzularida katta zararlar berishi mumkin. Kredit kartangiz va shaxsiy ma'lumotlaringizni o'g'irlab, hayotingizni barbod qila oladi. Kompyuteringizga joylashtirilgan bir virus bilan zombi kompyuterlar yasab, sizning nomingizdan ko'plagan noqonuniy ishlar qilib, so'ngra hech qanday iz qoldirmasdan g'oyib bo'lishi mumkin. Noutbuk yoki telefoningizning kamerasidan sizni kuzata oladi. Hatto bir televizor kanalini hacklab, o'zi xohlagan narsani efirga uzata oladi. Ha, ishonish qiyin, lekin bunga misollar bor.